O'zbekistonda parlament saylovi. Kim nima kutmoqda? Xalqni qiynayotgan suv muammosi, gaz muammolarimizda sharoitlarimizni yaxshilab, tibbiyot nimalarini yaxshilab berishlarini iltimos qilamiz. Ishsizlikni kamaytirish kerak, birinchi navbatda. Ancha vaqt kerak bo'lsa kerak, bu buncha ishsiz odamni ish bilan ta'minlash uchun. Nomzodlar qanchalik xalq dardini aytishmoqda. 5 nafar farzandi bo'lgan va bitta oylik maoshi bilan yashayotgan bo'lsa, 2.5 million oylik olsa, bemalol uydagi 5 nafar farzandi bilan 2.5 million bitta odamga yetmaydi-ku. O'sha Qo'qon shahridagi o'zini profilaktika inspektoriga uchrashib, aynan 2 kundan keyin yoki ertasiga Toshkentga ketishlik bo'yicha ogohlantirib, undan talon olib, masalan, xalqda yana adolatga tashnalik. Adolat o'ldirilgan o'tgan davrda. Adolat tizimi o'ldirilgan. Prezidenti o'zi aytdi, hamma soha dabdala qilingan. Ammo lekin Karimov ulug'lanmoqda. Uning o'sha siyosiy tizimi davom etmoqda. Aytilayotgan muammolar ham bormi? Hammamizning problemamiz korrupsiyaga qarshi kurash. Bu hamma partiyalar, hamma amaldorlar kerak bo'lsa, O'zbekiston Respublikasi fuqarolarini hammamizning muammoyimiz. Chunki korrupsiya bilan bog'liq muammolardan aziyat chekmaydigan insonning o'zi yo'q. Ta'lim masalasida, ta'lim bog'cha, maktabli qishloqlardagi eng olis hududlardagi bog'cha maktablarimizni qaytadan ta'mirlashga bir ko'makdosh bo'lsa, yordam berilsa, qishloqlarda kam ta'minlangan oilalarda holidan xabari bularga yetarlicha e'tibor qaratilsa, ravon yo'llar, sifatli tibbiyot, mana shunday muammolarimizni hal bo'lishini xalqimiz kutishmoqda. Deputatlar qaysi muammolarni qanday hal qilish kerak? Bilish kerakki, bu narsalar boyagi nomzodga yoki deputatga bog'liq emas. Bular hokimiyatga bog'liq, hukumatga bog'liq. Ammo mana shu deputatlar xalqni shu istagidan masalaning siyosiy tomonini ko'tarib chiqishi kerak. Masalan, ha, men sizga ertaga elektrostansiya qurib beraman, ha, men sizga ertaga ko'changizni asfalt qilib beraman, gaz olib kelib beraman deyishmas. Bu javob emas. Ular o'z dasturlarida qo'yish kerakki, xo'p, mana O'zbekistonda qancha gaz, qancha elektr ishlab chiqariladi va bu xalqning ehtiyojiga yetadimi? O'zbekistonda elektrlashtirish o'ldi. Mana aytishyapti, simyog'ochlar simga osilib yotibdi. Bu borada mamlakatning aniq dasturi bormi? Bo'lsa, qaysi pulga bajarmoqchi? Agar o'zini ehtiyojiga yetmayotgan bo'lsa, gaz nima uchun chetga sotyapti? Hozirgi saylov O'zbekistonni o'zgartiradi degan umidlar qanchalik katta? Agar o'zgarishlar uchun avval poydevor kerak bo'lsa, o'sha zamin yaratilishi kerak bo'lsa, bu uchun yetarli vaqt o'tdi menimcha, 3 yil. Bu oz fursat emas. Endi o'sha ko'zga ko'ringan katta-katta o'zgarishlar, siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy o'zgarishlar bo'lish kerak. Bo'lgan muddat oldimizda turibdi. Bu o'zgarishlarni parlament faol siyosati, faol faoliyati, siyosiy irodasi siz tasavvur qilib bo'lmaydi. Odamlar mana katta narsalarni kutyapti. Odamlar istaydiki, bolalari Rossiyada zor bo'lib yurmasin. Odamlar istaydiki, ularning uyida ham xuddi chet ellardagidek yaxshi sharoitlar bo'lsin. Odamlar istaydiki, ular ham mehnatiga yarasha haq olsin. Mirziyoyev endi qo'ldan kelgancha hamma joyni o'zgaradi O'zbekistonda. Endi xudo xolsa, deputatlar ham xudo xolsa yaxshi bo'lib ketadi.